Va nihoyat man qaytdim. Razborlarni bugun qilamiz, xudo xolasa. Hammaga assalomu alaykum. Meni ismim Abduvahhab. Bugun biz sizlar bilan Rishatning Okean degan musiqiy videosini ko'rib chiqamiz. Bu qo'shiqni davno ko'rish niyatim bor edi. Ozgina qo'shiq haqida ma'lumotni olaylik. Demak, mana bu jamoa shu qo'shiqni qilgan Doniya Ahmadjonov, operator-postanovщик Murat Ibragimov, editor David Zakirov. Aytgancha, agarda kamera o'chib qolgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Meni betim yo'qolib qolishi mumkin. Shunga xafa bo'lmaysizlar. Bir ikkita texnik muammolar bor. Endi birdaniga qo'shig'i eshitsak, aytgancha Rishat mening kursdoshim. Bilmayman nega isming yoqar, eshinsam yonar tuyg'ularim, dardlarim tinglar yeru samolar, sensiz menga zor qayg'ularim. Go'yo bu tushga o'xshab ko'rinar, axir bu yurak zor qiynalar, bunchalar so'lib o'zliklarga suzaman, shamol bo'ronlar kabi sen tomon intilaman. Endi bu tobelga intilaman, endi bu ketsam sen tomon eltadi yo'llar, manzilim uzoq sirli makon. Yolg'iz o'zingni quchsam dil to'lar, kutarman u qaytishing gumon. Qorong'u sog'inch qalbim bo'rilar, axir bu yurak zor qiynalar, bunchalar so'lib o'zliklarga suzaman, shamol bo'ronlar kabi sen tomon intilaman. Endi bu tobelga intilaman, endi bu juda o'ylantiradigan klip. Menda savollar bor va endi bu savollarga javob topishga harakat qilamiz. Birma-bir. Endi klipni ko'rgan paytimizda birinchi bo'lgan hissiyot bu oldingi kliplarda aytganman, eng muhim hissiyot. Nimani his qildingiz, nimani tushundingiz emas. Nolan bitta intervyusida zo'r gap aytgan.
Men buni ham aytganman. Kinoni tushunish shart emas, kinoni his qilish kerak. Ko'rganimdan keyin meni hissiyotlarim murashki по коже deydi-yu, mana betlarim bijirlab ketdi. Nimaga? Aniq emas. Ya'ni hozirgacha men javobni tushunmayapman. Ya'ni menda bor dagatkalar bor, nima uchun shunaqa bo'layapti. Menimcha mana shu Reshat, men bu yerda kadrda ko'rgan bo'lsak, hali aniq emas. Men hozir birinchi ko'rgan hissiyotlarimni aytyapman. Hozir razbor qilgan paytimizda aniq tushunib olamiz. Mana bu kadrda bizlar Reshatni ko'rmayapmiz, to'g'rimi? Bu Reshat emas, bu noaniq kim bu va bu eski fotografiya ekanligidan, черно-белый fotografiya ekanligi uchun bizlar xulosa qilsak bo'ladiki, mana Reshat. Tushunasizlarmi? Va oxirgi kadr quchoqlashib, mana bu yerda bu u dunyo. Qanday qilib u dunyoni ko'rsatdik, bu kadrdan keyin turyapti. Mana bu yerda Reshat o'zi aslida mana bu yerda o'tib qoldi. Mana bu kadrda ko'zini ochdimi, shu o'tib qoldi. E'tibor bering, bizda bir nechta lokatsiyalarimiz bor bu yerda. O'rmonni endi rejissyor u dunyoni qilib ko'rsatyapti. Rayskiy sadi, da. Endi u yerga tushdi. Bu esa oq-qora bo'lganligi uchun, oq-qora filtrni bergani uchun bu xotirasi emas, o'tgan kunlar. Shu o'z sevgilisi bilan o'tgan kunlar. Real hayot mana bu yerda. Real hayotni bizlar yana qarang, color orqali bizlarga hikoyani tushunarli qilib aytib berish uchun colordan ham foydalangan. Bizlarda real hayotni oddiy, kontrastli ranglar berilgan, dramatik color qilingan. Da bu yerda hech narsa yo'q. Bu boshlanish kadri. Undan keyin mana bu yerni coloriga e'tibor bering. Juda qizilroq ottенкалар bor va bu degani jannat. Bu jannat yoki izlanish. Oq-qora bu o'tgan kunlari, ya'ni proshli, o'tmishi. Bu yerda o'tmish jannat. Jannatda izlayapti, qidiryapti. Endi bu meni fikrim, men tomoshabin sifatida buni hozir ajratib beraman. Men o'zimning fikrimni aytaman. Bu yer izlayapti, yana oq-qorada bizlar o'tmishni ko'rsatyapmiz va mana bu yerda bu o'z sevgilisini ko'ryapti. Izlayapti. Mana bu yerda o'z sevgilisini ko'rdi jannatda. Endi jannat deyapman, balkim jannat emasdir. Men bilmayman rejissyor qanaqa fikr bildirgan. Qiziq tomoni shundaki, masalan, men rejissyor sifatida buni jannat emas, buni boshqa joy qilib beraman-da. Va siz tomoshabin sifatida buni jannat deb bilyapsiz. Bu sizning это ваше право. Men rejissyor sifatida sizga aytishim mumkin emas. Sen noto'g'ri tushunding. Men kinoni chiqardimmi? Bu meni kino emas. Bu meni kinoyim emas. Kinoni chiqargan paytimdan keyin bo'ldi. Bu meni kinoyim emas, bu tomoshabinning kinosi. O'zi rejissyorlar aslida shunaqa ishlashi kerak. Rejissyorlar jarayon paytida, kino ishlash jarayoni paytida, nima uchun kino deyapman, hozir tushuntiraman. Kinoni ishlatish jarayonida bu uning kinosi. Chiqqandan keyin bo'ldi, bu tomoshabinning kinosi. Tomoshabin nima deb o'ylasa bo'ldi, shu bo'ladi. Ko'rdi, mana bu yerda hissiyotlar yana razbor qilgan paytimizda aniqlab olamiz. Mana buni men aniqlab olay, mana bunaqa rangda. Bu bizada birinchi marta o'z sevgilisini ko'ryapti boshqa dunyoda. Jannat emas, boshqa dunyo deylik. Va bu yerda yiqilib tushdi. Qiziq tomoni, nimaga yiqildi va qayerda yiqildi? Endi e'tibor beraylik, biza kostyumda. To'g'rimi? Kostyumda bo'lganligi uchun men xulosa qilishim mumkin. Mana bu yerda u sakradi. Lekin oq qoramidi? Yo'q, oq rangi bor. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, ko'k, demak rangi bor. Agar bu черно-белый bo'layotgan bo'lsa, mana bunaqa bo'layotgan bo'lsa, men o'ylar edimki, tomoshabin sifatida bu o'tmish. Lekin rang berilgani uchun men bilamanki, что bu bizada kostyumda bo'lganligi uchun bizada rangli joylar faqat o'rmon, u dunyoda
va hozirgi paytimiz. Mana bu. Buni mana bunaqa rang bilan beraman. Yo'q, mana bunaqa rang. Va mana bu. Bizlar 2 marta bir xil kadrdan foydalanyapmiz. Endi bir xil emas, fazasi boshqa, lekin bu juda zo'r struktura. Biron bir kinoni olmoqchi bo'lsangiz, nima uchun kino deyapman? O'zi faktga tayanib kinematograf degan so'z apparatdan kelib chiqqan. Aka-uka Lumière'lar apparatni kashf qilgan paytda apparatning nomini sinematograf deb bergan fransuz tilida. Va bu nom, apparatning nomi hozirgacha biz kino deb nomlaymiz. O'zi kino kinematika, harakat degan fikrni bildiradi. Va oxirida nima uchun menda murashki paydo bo'lib qoldi? Luboy tomoshabin bu narsani his qilgan paytida tushunadiki, Rishat o'ldi. Endi Rishat emas, bu yerda bo'lgan qahramon, u o'ldi. Lekin o'z sevgilisi bilan qoldi. O'tmishida qolib ketdi degan fikrni mana bu yerda bildiryapti. Qo'shiq juda zo'r, Rishat. Birma-bir razbor qilishi boshlaymizmi? Ketdik. Ochilish kadri. Ochilish kadri bizada eng urg'uli, даже urg'uli emas, eng emotsional kadrdan foydalanyapmiz. Emotsional cho'qqisida bo'lgan kadrdan. Bu ochilish hook sifatida foydalanyapti. Ya'ni hook deganda eng qiziqarli bo'lgan joyi, kulminatsiyadan olingan eng qiziqarli bo'lgan joyi, kulminatsiya taxminan mana shu yerlarda bo'lishi kerak. Mana. Bu kulminatsiya, eng cho'qqisi. Har bitta vazifam bo'layotgan bo'lsa, zadacham bo'layotgan bo'lsa, bu zadachani hal qilish uchun meni yo'limda konflikt paydo bo'ladi va bu konfliktni hal qilgan paytimdan keyin undan battar konflikt keladi. Va bu konfliktlarning cho'qqisi, eng qiyin bo'lgan konfliktni aynan shu konfliktda uchrashishim va bu konfliktni hal qilishim kulminatsiya. Tushunasizlarmi? Kimdir sakradi, nimadir qildi, hal qilyapman. Va shu kulminatsiyadan keyin kelgan rezultat bu final. E'tibor bering, agar chiziq chizayotgan bo'lsak, mana bu yerdan bizlar mana bu yerga ko'tarilib va pastga tushamiz. Mana shunaqa kulminatsion nuqtalar juda yaxshi. Buni agar mana bu yerda qo'ygan bo'lsak, agar timeline'imizda уже 1-minutda va mana bu yerda nimani ko'rsatar edingiz? Tushunasizlarmi? Ya'ni har minutda qiziqtirish kerak, yangi sahnalarni ko'rsatish kerak. Nimadir yangi sahna, bu yangi ma'lumotlarni ko'rsatish kerak. Bu narsalarga rejissyor javob beradi. Har bitta joyga o'z nuqtalariga qo'yib. Montajyorning bir ikkita qiziqarli bo'lgan bu yerda joylarni ham ko'rdim. Hozir eslab oldim. Machkatlar, juda qiziqarli machkat, mana bu. Tushunasizmi? E'tibor bering, kostyumda bu oq-qora joyda ham kostyumda va bu yerda ham kostyum. Va mana bu yerda juda qiziqarli machkat. Hop. Mana buni qo'chiring. Va endi kesilishda chaq. Juda zo'r. Boshlanish kadri da biz ko'rsatdik. Ozgina bo'lsa ham etdik, mana shunaqa kadr bo'ladi. Tomoshabin qiziqdi. Dalsha. Kinoning har bitta kino emas, mana kino deyapman, bu ham kino. Fakticheski bu ham kino. Musiqiy video. O'zini nuqtalari bor. Birinchi akt, ikkinchi akt, uchinchi akt. Bu standartli nuqtalar. Undan ham men eshitgan edim, 8 aktli, 5 aktli kinolar bor. Ularni ko'rmaganman. Lekin ularni ham ko'rish va o'rganish niyatim bor. Hozirgi paytda oddiy strukturani birinchi, ikkinchi, uchinchi aktda o'tsak. Birinchi aktda bizlar qahramonni tomoshabinga tanishtiramiz va men bu yerda tanishtirish ketyapti. Da nima bo'lyapti? Kimdir kasal. E'tibor bering, bu yerda metrichskiy montaj esimizda har bitta kesilish davomiyligi taxminan bir xil bo'ladi. Aha. Ketdik. Mana bu yerda balkim agarda bizlar mana buni qo'shsak,
ishlamayapti. Nima uchun? Chunki bizlar qahramonni ko'rsatishimiz kerak. Qahramonni oldidan bu birinchi marta qahramonni ko'rishimiz. Mana bu yerda aniq emas kim bu. Tushunasizlarmi? Qahramonni birinchi marta ko'rsatgan paytingizda явный ko'rsating. Явный. Bu qahramonni ko'rsatish emas, bu intriga. Bu kadr intriga sifatida foydalanyapti. Hook deylik. Keyingi kadr bizada tanishtirish kadri, nima bo'lyapti, qayerda nima bo'layotganligini va bu kadrdan keyin mana bu kadr уже bizlarda intellektualniy montajni bu intellektualniy montaj. Nima uchun? Siz bitta kadr, bitta ma'noni beryapti. Bu yerda doda uxlayaptilar. Lekin bu yerda bizada gul va bu yerda odamlar oldilarida turibdi. Agar mana bu odamlarni olib tashlasak, doda uxlayotgan bo'lar edilar. Gulni ham olib tashlasak. Gul qo'yib, xudoshka va aktyorlarni qo'ygan mizanstena rejissyorning postanovkasi deb biza xulosa qilishimiz mumkin, doda o'lyaptilar. Mazalari yo'q. To'g'rimi? Bu yerda hech qayerda yozilmagan. Doda o'lyapti. Tushunasizlarmi? Ya'ni tasviriy san'at orqali, tasvir orqali siz tomoshabinga ma'no bera olasiz. Keyingi kadr Rishad yotibdi. Jinni bu yotadi. Отдельно bu kadrlarni agar olsak, mana shunaqa xulosalar keladi. Lekin ikkita har xil ma'noga ega bo'lgan kadrlarni bir-biriga qo'shsak, uchinchi ma'no paydo bo'ladi. Bu intellektualniy montaj. Birinchi kadrda bizlar mana buni ko'ryapmiz, ikkinchi kadrda tomoshabin sifatida siz xulosa qilasiz, to'xta, bu odam bumi degan savol tug'iladi sizda tomoshabin sifatida. Va dalshi o'z topishingiz bor, mana shu topdingiz, shu savolni berdingiz o'zingizga va bu savolga подтверждение olish uchun keyingi kadrlarni ko'rib o'ylaysiz. Men rost o'ylayapman, men to'g'ri o'ylayapmanmi yoki yo'qmi degan fikr bo'ladi sizda. Bu kadrdan keyin mana bu kadr o'zi odatda bitta odamni bitta lokatsiyada ko'rsatgan paytimizda hajmlar har xil bo'lishi kerak, lekin bitta kadrdan ikkinchi kadrdan o'tgan paytimizda farqi juda katta bo'lmasin va farqi kichkina bo'lmasin. Bu yerda men hozir aytgan metodim bu qulay montaj metodi. Lekin bu yerda bizlarda krupniy hajm bilan aytaylik sredniga, krupniydan sredniga. Srednidan, ya'ni krupniyga bizlar o'tyapmiz mana bu yerda. Bu yerda nima paydo bo'lyapti? Urg'u. Ya'ni komfortniy montaj buzilyapti, qulay montaj buzilyapti va bu buzilganligi uchun ko'zini ochishi urg'uli bo'lyapti. E'tibor beraylik. Va e'tibor bering mana bu kadrning uzunligini. Uzunligi taxminan 4 sekund. Bu kadrlar 2 sekunddan. Ya'ni bizlar hozir ikkita metoddan foydalandik. Metricheskiy montajdan ritmicheskiy montajga o'tib, mana bu kadrga urg'u berdik va hajmlarni bir xil qo'ydik ketma-ketlikda. Va bu xil ketma-ketlikda qo'ygan paytimizda keyingi kadr bizada urg'uli bo'lib qoldi. Va men bu narsaga roziman, что bu kadrni urg'uli qilganligi uchun. Endi sahnalarni ajratsak, bu bizada aytaylik mana bunaqa, chunki bu yerda bo'lgan voqea. Dalish ketdik, ochildik va bizlar o'tmishga o'tyapmiz. Hali bizlar bilmaymiz o'tmish ekanligini. Yana intriga sifatida bizlar o'tyapmiz. E'tibor bering, kadrlarning ketma-ketligi va hajmlari taxminan bir xil. Krupniy, detal. Sredniy, krupniy, detal. Bu yerda sredniydan agar mana bunaqa kadr bo'layotgan bo'lsa, taxminan mana bu yerdan bu yerga o'tishim mumkin edi. Lekin shubhali bunaqa o'tish, qulay montaj haqida gapiramiz. Lekin bu kadr urg'uli bo'lganligi uchun bundan bu yerga o'tish to'g'ri yo'l deb bilaman. O'zingiz nima fikrdasiz? Kommentariyada yozing. Nimani his qildingiz? Birinchi shuni ko'rib, sizga ko'zingizga urmadimi bu montaj? Hamma normallimi? Tushunyapsizmi? Demak, nima uchun bunaqa bo'lganligini teoriyasini yozib bering kommentariyalarda va undan tashqari o'z fikrlaringizni ham yozing. Aytganimdek, 5 ta odam 5 ta har xil fikr bildiradi bitta klip ko'rgan paytda, razbor qilgan paytda. Endi mana buni bizlar
yo bu kulminatsiya. Buni yashil deylik. 60 yo 60 mana bunaqa. Chunki rozovoy, da 60 qiz bilan bog'liq. Shuning uchun rozovoy rangini qo'yamiz. Detal va ko'rsatamiz. Mana bu ikkita kadr detal bitta lokatsiyaning o'zida detal krupniy kadrlar faqat va faqat to'g'ri keladi. Общий дальний kadrlar faqat va faqat to'g'ri keladi. Krupniy detal faqat to'g'ri keladi. Общий дальний faqat va faqat to'g'ri keladi bir-biriga. Krupniy va общий to'g'ri kelishi mumkin, lekin shubhasi bor. Uni tekshirib ko'rish kerak. O'z odatda. Teoretik tomonidan, teoriya tomonidan общий krupniy juda shubhali bo'lishi mumkinmi yo'qmi? Lekin praktikada bir ikkita joylarda ko'rsatishi mumkinki, masalan, mana bu yerda bizada sredniy, lekin ko'proq krupniy, kamroq sredniy va bu yerda ko'proq krupniy va normalniy ko'rinyapti bu ikkita kadr. Bu yerda biz tanishtiramiz, bu yerda biz ko'zimizni ochamiz. Har bitta kadr o'z vazifasini bajaryapti. Keyingi sahnaga o'tganimizda va keyingi hissiyotga 60 ga o'tamiz. 60 da bizlar detal. Ikkita kadrdan biz qanaqa xulosa qilamiz? Bu boshlanuvchi balerina emas, balki professional balerina. Oyog'ini qo'yishini qarang va ya'ni bu yerda bizlar kim ekanligini ko'rsatamiz va qaysi darajada balerina ekanligini ko'rsatamiz va kim tanishtirdik. E'tibor bering, tanishtirish. Rejissor boshida qahramonlarni tomoshabinga tanishtirib beryapti. Bu kadr hech kim esidan chiqarmagan, chunki bu juda kontrast kadri. Birdaniga tasavvur qiling, biron kishi o'lib qoldi, xudo ko'rsatmasin, va sizga birdaniga kelib aytayapti, shu odam o'ldi. Va sizga bu shok bo'ladi. Ya'ni o'zingni bos, hammasi yaxshi bo'ladi, tamtuda demasdan birdaniga vlog bo'ldi, bu kishi o'ldi desa, qanaqa shokka his qilasiz? Bu struktura xuddi shu taassurotni menda qoldirdi. Xuddi shu hissiyotni menda qoldirdi. Keyingi sahna. Qo'shiq sahnasi. Endi bu yerda buni balerinani mana bu yerga qo'yamiz. Lokatsiya o'zgardi, sahna o'zgardi, lekin 60 gacha qoldi. Qanday qilib? Rang orqali. Siz rejissor agar bo'layotgan bo'lsangiz, sizning qo'lingizda rang berish, VFX, motion design, sound design, montaj, operatorlik, aktyorlik, undan tashqari chiroq operatorlik bir xil, tasviriy san'at va xudoshka, dekoratsiyalar va hokazo bo'lgan, bu ham tasviriy san'atga kirgizsak bo'ladi. Mana shuncha instrumentlar bor. Mana shu instrumentlar orqali siz o'zingizga kerak bo'lgan voqea, hikoyani juda qiziqarli etib berishingiz mumkin. Qiziqarli so'zi bizda kino sohamizda bo'lgan dramatichna deyiladi. Dramatik. Endi bu sahnani bizlar mana bunaqa qo'yamiz. Rishat qo'shiq aytayapti. Klip bo'lganligi uchun bizda trekoviy momentlar bor. Va yana bitta narsaga e'tibor berdim. Postanovka, kadrning postanovkasi. E'tibor bering, bu 16 ga 9 emas, 4 ga 3 adashmasam, 1 ga 0. 4 ga 3, 1 ga 0. Bu eskicha davrdagi kinolarni ko'rsatadi. Men e'tibor berdim, Doniya Ahmadjonov juda yaxshi ko'radi shu formatni. Shu aspect ratio, shu соотношение сторон, o'zbek tilida nima deydi? Tomonlarning nisbati bir-biriga. Shuni juda yaxshi ko'rar ekan, qizlarda ham shu tomonlarning nisbati bor edi va bu yerda ham. Bu juda estetik hissiyotni menga qoldiryapti va tim bolее oq-qora bo'lganligi uchun, lokatsiya tanlaganligi uchun ham juda zo'r. Operatorlik, simmetriya, hammasi o'z atmosferani beryapti. Bu yerda operator ham ishlagan, xudoshka ham ishlagan, montaj ham ishlatilgan. Qo'shiq. Bilmayman nega isming yoqar, eshansam yonar tuyg'ularim, dardlarim tinglar yeru samolar. To'xtadik. Bizlar hozir Rishatga o'tib, keyin obratna qizga o'tyapmiz. Bu yerda nima voqea sodir bo'lyapti? Repetitsiya. Nimaga repetitsiya bizlar bilmaymiz, prosta repetitsiya qilyapti. Mana bu yerda tayyorgarlik, bu yerda repetitsiya. Bizlar
ikkita qahramonni tanishtirdik tomoshabinga. Endi hikoyani aytishni boshlayapmiz. Bizada bor bo'lgan ma'lumot nima? Rishad qayergadir tushib qoldi va ikkinchi qahramonimiz raqs o'ynayapti. Ya'ni tayyorlanyapti qaysidir repetitsiyaga balkim. Keyingi kadrimiz mana bunaqa rangga beraman. Bu ikkita qahramonni bitta kadrda ko'rsatamiz. Bu ham juda muhim narsa. Agar bu ikkita qahramonlar hozir parallel ketadigan bo'lsa, bizlarda mana bular parallel ketyapti. Bu parallel hikoyalar mana. Rishad qiz ikkalasi. E'tibor bering, Rishadning davomiyligi va qizning davomiyligi. Примерно taxminan bir xil. Rishadga juda kamroq, qizga va mana bu ikkalasi taxminan bir xil xronometrajda. Hozir e'tibor berdimki, aynan qo'shiq montajga yordam beryapti. Ya'ni montaj terilgan, fazalar yaxshi qo'llanilgan, qo'shiq esa bunga yordam beryapti. Bu yerda qo'shiq ham, video ham bir-biriga yordam beryapti. Keyingi kadrda bizlar ikkita qahramonni birga ko'ramiz. Dalsha. menga zo'r qayg'ularim go'yo bu. Rishadni ko'rsatamiz. Rishadni endi bu sahnalarda, men buni pastga tushirtiray. Bu yerga Rishadga qanaqa rangi beramiz? Bu ular ikkalasi, bu esa oppoq. Rishad Billy. Go'yo bu tushga Aha. o'xshab ko'rinar. Mana. Bu yerda bizlar Rishadga o'tdik. Rishad kim ekanligini ko'rsatyapmiz 60 ta. Hali biz tomoshabin sifatida tushunmayapmiz, his qilyapmiz, lekin tushunmayapmiz. Bu 60 mi yo'qmi? 60 ekanligini mana bu yerda taxminan biz tushunamiz. Va oxirida anglab ham tushundim nima oxirida juda murashki po ko'zi ketib qoldi, bijirlab ketdim. Chunki tushunish, anglab yetish mana bu kadrdan keyin ketyapti. Mana bundan keyin va mana bundan keyin siz butun ko'rgan kinongizni, musiqiy videongizni anglab yetdingiz va har bitta anglab yetgan ma'lumotingiz juda ko'pligidan sizni badaningiz bijirlab ketadi. Tushunasizmi? Ya'ni obratni reaksiya bo'lyapti. Chunki mana bu o'rtalarda siz tushunmaysiz, siz ko'ryapsiz, aytyapsiz, icho, hop va oxirida sizda rejissyor mana deydi. O'ldi bular. Ikkalasi ham o'ldi. Nima uchun ikkalasi ham o'ldi? Ikkalasi ham bu yerda. Bu qiz uni kutgan edi. Turibdi. Rishadni kutgan edi mana bu yerda. U qiz o'lgan, o'tib qolgan. Rishad keldi oldiga. Bu qiz Rishadni kutdi va mana bu yerda qizni oldiga ketyapti. Voy! Bularning o'rtasida nima? Suv, okean-da. Bularning o'rtasida okean. Endi bu o'lgandan keyin buni sog'indi-yu. Biz bilmaymiz qachon o'ldi ayol kishi. Qachon o'lgan? O'zini xotini-da, xotini qachon o'lgan? Sog'inib qoladi va sog'inganlikning cho'qqisini mana bu yerda ko'rsatyapti. Da mana. Ko'ryapti. Dalshi bir ozgina emotsiya qo'shar edim. Lekin okey. Mana bu yerda o'sha cho'qqisi bordi, uni qizning oldiga bordi va bunga tayyor bo'ldi. Shuning uchun okean. Tipa bu klipning okean ma'nosi bizning o'rtamizda okean bo'lsa ham sakrayman. Sani deb sakrayman. O'rtamizda okean bo'lsa ham sakrayman. Voy, ticho. Biz bu yerda ko'rishdik. Rishad qiz bo'ldi, birga bo'ldi. Va bu yerda kadrlarni mana bunaqa rangda ko'rsataman. Bo'ldi, bizlar ko'rsatmayapmiz tanishganligini, bizlar ko'rsatmayapmiz, что suda bizlar уже birdaniga rejissyor zo'r narsani qilyapti. Уже ближе к делу. Ular tanishgan, ular нормальный отношения уже zo'r. Qanday qilib mana bu yerda biz ular repetitsiya qilyapti, ko'rdi, okey, davay. Qalaysan? Sog'indim. Ketdi. Bu yerda izlanish. Rishad balkim tushunmayapti qayerda tushganligini. Axir bu yurak zor qiynalar, bunchalar
qo'shiqning zo'rligi bir-biriga yordam beryapti. Ham video o'z ma'nosiga ega, ham qo'shiq juda zo'r atmosferani beryapti. Xo'p, bu yerda qiz, bu yerda Rishat. Endi bu yerda ular birga. Hozir har bitta rang berib chiqamiz va e'tibor beramiz qanday struktura terilgan. Xo'p, bu sahnani endi repetitsiya deb beraman. Oq sahnalar bu repetitsiya. Yashil sahna ko'chada bo'lgan Rishat. Yo kelinglar, prosta buni mana bu oq emas, yashil qilay hammasini. Nima qilamiz? Ayo, mana bu обязательно sariq. Chunki u dunyoda bu qiz birga, bu repetitsiya Rishat yashil rangda qo'yamiz. Ketdik. Okey, zo'r. Men net kameraga qarab turibman. Qizil yonyaptimi yo'qmi? Yongan bo'lsa demak zo'r. Agar yonmagan bo'lsa, meni basharam yo'qoladi. Tak, sahnalarni ranglab qo'yaylik. Ketsam sen tomon eltadi yo'llar. Voy, mana bu отдельно bo'ldi, men buni tushundim. Fikringizni yozing. Nima deb o'ylaysizlar? Bu o'rmon, to'g'rimi? U dunyo. Nima uchun u dunyo oq-qora rangda berilgan? O'tmish rangi bu yerga bergan. O'z fikringizni yozing. Meni o'zimning teoriyam bor. Ana endi kamera o'chdi. Tak, dalshi ketdik. Qiz ketdi. Qiz ham sakradi. Rishatning orqasidan qiz sakrab ketdi. Taxminan mana bunaqa kartinka bizda bo'lyapti. Endi nima qilamiz? Sahnalarni mana bu yergacha razbor qildik-da. Mana bu sahna ular ikkalasi birga. Qanday qilib paq rasmga oldi. Rang berishiga qarang, mana bu Bloom eski payt zamonlarini, o'tmish hissiyotini beryapti. Отдельно izlayapti va birga. Отдельно birga. Buni ham birga. Birga bo'ldi, tushundik. Birga. Bu ham kadr o'zi aslida birga. Chunki esimizda bu kadr отдельно izlayapti, отдельно birga izlayapti, birga qo'shiq aytyapti, bu ham birga bo'ladi. Отдельно mana bular ham. Rishat qiziga qo'shiq aytyapti, bu yerda ham qiziga qo'shiq aytyapti. Mana bu yerda biz tushundikki, u qiz yo'q. Men tushundim nimaga. Yana qaytaradimi bu narsa? Ha, mana qaytarildi. Qiz mana shu yerda. Menimcha, bu meni fikrim, buni oxirlarida uje qizsiz qoldirib ketar edim, oq qorada. Nima uchun? Shunda bizlar tushunar edikki, qiz o'lgan. Hozir mana bu yerda, mana bu juda zo'r. Taxminan mana bunaqa narsa endi hozir bachkana bo'ladi. Prosta men aytmoqchi bo'lganim, mana bunaqa ozgina bo'lsa ham, mana bunaqa fikrni agar bildirsak, bu endi prямо в лоб, bu endi очень глупо, тупо и прямо в лоб. Хотя бы просто oxirida qizsiz ko'rsatgan paytimizda hissiyot yoki fikr qolar edi va tomoshabinga konkretni bizlar javob berar edik, что qiz yo'q. Real hayotda, ya'ni 60da o'lgan uje 60dan o'lib ketgan. Mana bu Rishatning qaragani, aktyorskisi zo'r-da. Rishatning qaragani va mana bu yerda hech kim yo'qligi biz oldingi kadrda ko'rganmiz, bu yerda qiz bor edi. Hozirgi paytda qiz yo'q. Lekin mana bu kadr bizda bor. To'xtang, tushundim. Bu yerda ular birga bo'lyapti-yu. Qiz uning oldiga ketyapti. Rishat oldiga ketyapti. Birga bo'ldi. Hech narsa demayapti. Bu kadrlarda ular ham birga. Endi e'tibor beraylik, asosan kadrlar birga bo'lgan holatda ko'rsatyapti. Mana bu yerda
hammasi birga, ozgina nuqtalarda отдельный, mana bu yerda faqat отдельный bular. Mana bu yerda Rishat, bu yerda qiz, bu yerda qiz, bu yerda Rishat. Va yana bitta narsaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. U dunyoni qanday qilib ko'rsatishgan. Boshida mana bu qiz, mana bu Rishat. Mana bu Rishat. Mana bu sahna, отдельный sahna. Tak, mana bu bizada u dunyo. Buni pastga tushirtiramiz. Taxminan kartinkamiz mana shunaqa. Ya'ni qiz qancha marta ko'rsatilyapti? Rishat necha marta ko'rsatilyapti? Rishatni ham oldiga qo'yaylik. Rishat bilan qiz birga bo'lsin. E'tibor bering, juda qiziqarli kartinka, rasm paydo bo'lyapti va u dunyoni ko'radigan bo'lsak agar, mana shuncha marta u dunyoda ko'rsatilyapti. Nima uchun u dunyoga ko'rsatilishi urg'u berib yordim shu narsaga? Chunki qanchalik sizni u dunyoda ekanligini esingizdan chiqarmang degan hissiyotni beryapti montaj orqali. Ya'ni bu yerda o'rmon haqida, u dunyo haqida esingizdan chiqishingiz mumkin. Bu yerda qisqacha muddat bo'lyapti. Mana bu yerdan bu yergacha 32-23 qiziqarli vaqt. Bu yerdan bu yerga 23, bu yerdan bu yerga 24 va qisqarib ketyapti va ko'proq u dunyo sahnasiga ko'proq o'tyapmiz. Bu narsa Nolanning Начало degan kinosidan bor, boshqa kinolarda ham bu narsa qilingan, esingizdan chiqmasligingiz uchun. Lekin agar bizlar mana bu sahnani bir necha marta ko'rsatadigan bo'lsak, mana bu oxirida bo'lgan effektimiz murashki do koji effekti bo'lmas edi. Shuning uchun mana shunaqa ketma-ketlikda strukturada montaj qilingan. Ketdik dalsha. Qayerda biz qolib ketdik? Nima uchun mana shu ikkita bir xil krupnostda, hajmda, ya'ni первый средний, shu ikkala kadr yaxshi ko'rinyapti. Juda oddiy, bu ikkita har xil odam. Средний qo'ysa bo'ladi agarda bu ikkita har xil odam bo'layotgan bo'lsa. Средний qo'ysa bo'ladi agarda bu ikkita har xil lokatsiya bo'layotgan bo'lsa. Lekin bitta lokatsiyaning o'zida bitta odamni среднийga qo'yish jamkat. Bu oddiy jamkat bo'ladi. Mana bu effekt ham juda yaxshi. Hozir bundan keyin men buni qo'yganimda ozgina tushunarsiz bo'lar edi. Ko'raylik. Tushunyapsizlarmi? Bu kadr bizga qanaqa hissiyot beryapti? Bu kadrda biz tushunyapmizki, Rishat qizga qo'shiq aytyapti. Hissiyot beradigan kadr mana shu ketma-ketlikda. Men bundoq qilsak ozgina bo'lmas edi. Nima uchun? Chunki qo'shiq aytyapti, qayerga, keyin tomoshabin tushunyapti. Qizga deyapti-da. Bu yerda bizlar уже bilyapmiz, что Rishat qizga bu qo'shiqni aytyapti. Va mana bu boshidagi bo'lgan emotsiyasi yaxshi ishlayapti. Agar bizlar bu yerdan keyin qizni ko'rsatgan bo'lsak, qizning emotsiyasi yaxshi o'ynaydi. Bu yerda уже kimning emotsiyasi yaxshiroq ishlaydigan bo'lsa, shuni ikkinchi o'rinda qo'ying. Ya'ni bizlarda hozir Rishatning emotsiyasi juda bogati, juda boy. Da? Va qiz qaravotda. Qizdan keyin Rishat o'ynagan, qo'shiq aytgan paytida biz tushunamizki, Rishat bu qo'shiqni shu hissiyot bilan qizga aytyapti. Ketdik dalsha. Uzr. Bo'ldi, biz bu yerda izlayapmiz. Kadr mana bu yerga ketyapti, sarguzashtga ketyapti bu. Hozirgina psixologik tomonidan aytadigan bo'lsa, agar kadr mana bu tomonga qarayotgan bo'lsa, bu qaytyapti degan ma'noni bildirar edi psixologiya. O'ng tomonga sarguzasht, chap tomonga qaytyapmiz, uyga degan ma'noni bildiradi bu. Kinolar bizlar oldindan mana shunaqa tomonga qarab bizani vaspitali. Montaj juda qiziq qilingan.
shuni qaragan paytda ya'ni birdaniga ближе к делу. Men odatda qanaqa montaj qilar edim? Qaradi, 1-2 frame qolar edim. Va bu ham normal. yoki montaj по движению, cut on action qilar edim. Ya'ni boshini buryapti va bu yerda boshini burishni davom ettiryapti. Bunaqa kesilish ham juda qiziq. Ya'ni o'ziga xos hissiyotni beryapti. Metrichеский montaj da bir xil davomiylikda bu yerda kadrimiz, bu yerda ritm bor. Bu yerda ozgina uzunchoq, qisqa, uzunchoq, qisqa, uzunchoq, qisqa, uzunchoq, qisqa. Bo'ldi, bizda mana bu yerda kuplet tugadi va pastga tushyapmiz. Pastga tushgan paytda qo'shiqning o'ziga xos hissiyoti bor va bu hissiyot kadrga mos tushyapti. Qo'shiq pastga tushgan paytda bizlar o'tmishi zo'r bo'lgan joylarni ko'rsatamiz. Musiqiy video montaj qilgan paytingizda qo'shiqqa e'tibor bering, chunki qo'shiq musiqiy videoga yordam berish kerak va video qo'shiqga yordam berish kerak. Qo'shiqda bitta ma'lumot bor, videoda yana boshqa ma'lumot bor va bu ikkala ma'lumoti bir-biriga metaforik tomondan to'g'ri kelishi kerak. Metafora deganda qanaqadir umumiy mavzusi bo'lishi kerak. Mana bu ikkala qo'shiqda ham, videoda ham. Ketsam sen tomon eldadi yo'llar, manzilim uzoq sirli makon. Mana bu yerda ikkita sredniy planlar bo'lyapti. Balkim bu narsani bizlar kadrlarni cut qilish o'rniga qo'yamiz. Bu yerda bu kadrning ma'nosi izlanish, ya'ni biz izlanyapmiz, qayergadir boryapmiz va keyingi kadrda dalshi boramiz. Mana bu yerda qiziq, zo'r bo'lgan joyi mana bu flyer. Undan tashqari balkim bu yerda bo'lgan hissiyot va ma'no izlanish. Ya'ni izlanyapti. Balkim men bu yerda bu второй средний bo'layotgan bo'lsa, bu yerda taxminan bo'lsa ham krupnini ko'rsatar edim. Shunda men bu ikkita kadr bir-biriga mos kelar edi. Yoki nabarot bu yerdan krupniyroqga. Hatto hajm to'g'ri joyda turibdi. Ya'ni bu yerda sredniy bizlar ko'rsatyapmiz qayerga borganini. Hozir buni agar krupniyroq qilayotgan bo'lsam, bu yon tomondan emotsiya uchun kadr emas. Yon tomondan olingan kadr ko'proq sredniy yoki второй sredniy uchun. Chunki har bitta hajmning o'zini vazifasi bor. Krupniy kadrlar emotsiya uchun. Bu yerda bizlar oldindan olganimiz uchun bu krupniy to'g'riroq keladi deb bilaman. O'zi montaj, qulay montaj. Aynan mana bu yerda bizda qulay montaj kerak. Chunki bizlar kadrdan kadrga o'tgan paytimizda bizlar qulaylik hissiyotini berishimiz kerak. Bu yerda qayerda ekanligini ko'rsatyapmiz. Aynan bu kadr, ikkinchi kadrimiz uning hissiyoti, nima his qilyapti. Yana bitta narsa, дополнительно uzr, endi montajyor, Doni, operator, montajingizni ozgina buzyapman. E'tibor bering, Rishat qayerga qarayapti? Rishat chapdan o'ngga qarayapti. Keyingi kadrimizda qiz o'ngdan chapga qarayapti. Bu yerda esa hamma narsa buzilyapti. Shuning uchun men bu yerda bitta maslahatim mana buni qoldirish uchun. Ko'raylik. Yaxshi. Va bu ketma-ketlikda Rishat faqat chap tomondan bo'lyapti. Chap tomondan o'ngga ketyapti, chap tomonga o'ngga qarayapti, chap tomondan o'ngga ketyapti. Mana shu bizada 3 ta ketma-ketlikda hammasi yaxshi ketyapti. Bu yerda yozuvlar yo'q, hech narsa yo'q. Shuning uchun bu narsani spokойно flip qilsa bo'ladi.
ham bu yerda ham Rishad chap tomonda, qiz o'ng tomonda. axir bu Aytgancha, bu yerda e'tibor bering, общийdan keyin второй среднийga o'tyapmiz. Bu jump cut sifatida keltirilyapti. Nima uchun? Jump cutning asosiy vazifasi vaqt o'tishini ko'rsatish va odamlar bitta vaqt mobaynida, aytaylik 1 soatni ichida bir nechta narsalarni qilishdi va bu bir nechta narsalarni qilganligini, ko'p vaqt mobaynida qilganligini jump cutlar orqali ko'rsatyapmiz. Ya'ni bu yerda bizlarda общий plan, bu yerda второй средний. Nima uchun bu jump cut va qulay montaj emas? Chunki общийdan keyin второй средний ular aynan bir xil hajmdagi kadrlar va bir xil hajmdagi kadrlarning ketma-ket qo'yganingizda sizda bir xil odam bitta lokatsiyada bo'layotgan bo'lsa, jump cut bu bo'ladi. Va bu ikkalasi hozir zo'r turyapti. Nima uchun? Bu yerda bular repetitsiya qilyapti. axir bu Bu yerda qiz o'rgatyapti qanday qilish kerakligini. yurak zor zor qiynalar bunchalar Mana bu yerdan bizlarda yangi sahna boshlanyapti. Chunki nima uchun? Chunki bu yerda biza esimizda bu qanaqa sahna edi, bu oldingi sahna edi. Bu sahnadagi qizni biza eslaymiz. Mana bunaqa edi qiz. Mana bu yerga qaytamiz, обратно. Qiz umuman boshqa lokatsiyada, umuman boshqa kiyimda, bizlar bilyapmizki, bu boshqa lokatsiya. Va yana xuddi shu narsa. Qiz ko'ryapti va Rishad qo'shiq aytyapti. Va bu yerda bunaqa ketma-ketlik to'g'ri. Nima uchun? Chunki qo'shiqqa Rishad aytadi-yu. Rishad qo'shiq aytgan paytda nima qilaman qizni qarab. Tushunasizlarmi? Shuning uchun mana shunaqa ketma-ket tanlangan. Ya'ni bu yerda ikkita har xil lokatsiyada ularning emotsional blizость, emotsional birga ekanligini ko'rsatyapmiz. Boshqa lokatsiyada. Buni agar bundoq qilsak nima bo'ladi? Qancha konseptual shina bo'ladi, lekin okey, bu endi bu yerda qoldiray, bu не принципиально. E'tibor bering, qiz yo'q. Bu yerda qiz bor edi, bu yerda qiz yo'q. Bu ham qanaqadir ma'lumot. Klip ko'rgan paytingizda yoki qanaqadir ishni ko'rgan paytingizda aytmang, bu prosta qo'ygan. Bu prosta. Agar buni prosta qo'ygan bu deyotgan bo'lsangiz, любой ishda o'smaysiz. Savollar bering, hatto o'zingizga. Bo'lishi mumkin, rejissor hech narsa qo'ymagan bu yerda. Prosta qo'ygan bo'lishi mumkin. Ha, lekin siz montaj ustasi sifatida o'rganishingiz kerak. Nima uchun bu yerda qoldi? Nima uchun shu yerda turibdi? Qani kelinglarchi, o'ylaylikchi. Rejissor nima deyotgan edi? Rejissor shu klip orqali nima demoqchi edi degan fikringiz bo'layotgan bo'lsa, bitta sirni ochaman. Rejissorlar oxirigacha bilmaydi nima qilishligini. Shuning uchun agar siz o'ylasangiz, rejissor nima demoqchi edi? Ha, rejissorda qanaqadir g'oya bo'lishi mumkin. Umumiy qanaqadir metafora. Lekin rejissor har bitta ekir-chekirlarini bizlar odammiz. Shuni esdan chiqarmaylik. Bizlar odam, bizlar xato kamchiliklarni qilamiz. Lekin mana shu xato kamchiliklarimiz qanaqadir yangi kim uchun qanaqadir hissiyot berishi mumkin. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni perfeksionizmni yoqish shart emas, protsessdan mazza qilish kerak. Va protsessdan mazza qilgan paytimizda mana hozir men razbor qilyapman. Men aynan protsessdan mazza qilyapman. Aynan mana bu yerda ma'no paydo bo'lganligi, nima uchun mana bu yerda meni badanlarim pijirlab ketdi, mana bu shirin joyi hozir razbor qilishim menga bu yoqadi. Sizlar ham ishlagan paytingizda harakat qiling aynan protsessdan mazza qilishga. Perfeksionist bo'lib ichiga kirib ketmang. Xohlasangiz kiring, agar bundan mazza qilayotgan bo'lsangiz, kiring. Endi bu yerda men uchun bo'lgan fikr, bu o'tmishda уже bizlarga rejissor как будто бы bu yerda qiz o'ylab ko'ringlar, qiz bilan nimadir bo'lgan o'zi aslida degan podskaskani beryapti. Okey, mana bu juda zo'r va kadr требующий внимания.
Mana shu kadr. E'tibor bering, bu hozir o'ngga ketadigan paytda orqaga qaytmoqchi. To'xtab qoldi mana bu yerda. Va biron joyga qaryapti. Bu yerda esa boshqa kadr biz qo'yamiz. Yoki mana bu yerda bu kadr uzunroq qilar edim. Chunki juda kat qilish aynan движение to'xtatilmaganda. Tushunasizlarmi? Ozgina mana shu joyini bu sahnalar ham o'zi aslida mana bu izlanish ham bu kadr izlayapti, ketyapti. Bu kadr juda qiziqarli kadr. Bu не дожал, чуть-чуть не дожал. Ya'ni ozgina ko'rsatish kerak edi. Yoki to'xtadimi, yoki to'xtamadimi? Tomoshabinda manda asosan savol paydo bo'ldi. Nimaga orqaga qarayapti? Nimaga bunday qildi? Da? Oldinga bordi, orqaga qaytdi. Yoki bu bizada jump cut. Lekin jump cut bo'lmayapti. Nima uchun? Chunki hajmlar har xil. Средний plandan крупный planga o'tyapmiz. Bu первый средний, ближе ко второму, ikkinchi среднийga yaqin bo'lgan hajm va bu уже крупный yoki первый среднийga yaqin bo'lgan kadr. Agar mana bu ikkalasi mana bunaqa bo'layotgan bo'lganda уже jump cut ishlar edi. Mana buni qilsak. Tushunyapsizmi? Ya'ni bitta hajm bo'lganligi uchun bizda jump cut hissiyoti kelyapti. Ya'ni bu ham u yerga qaradi, keyin bu yerga qaradi. Uzr, endi qo'shiq aytib yubordim. Zo'r qo'shiq, chestni. Zo'r. Mana bu kesilish zo'r. Nima uchun? E'tibor bering, Rishad hozir orqasi bilan turadi bizga. Sezyapsizmi? Yana machkat. Va bu zo'r. Qiziqarli. Mana shu Okay. Why? What if? I don't know. Hozir qaytamiz bu yerda. Bu yerda bizlar qo'shiq aytyapmiz, trekovый moment, qo'shiq aytyapmiz, ikkita har xil lokatsiyalardan уже bu yerda kulminatsiyaga yaqinlashganimiz uchun sahnalarni almashib kelyapmiz, ya'ni qo'shyapmiz bir-biriga. Bundan keyin aylanyapmiz birga. Trek qiz yo'q. Bu yerda ham qiz yo'q edi. Bu yerda ham qiz yo'q. Va aylanyapmiz. Bu yerda qiz yo'q. Yana aylanyapmiz. Bu yerda esa qiz yo'q. Hazil. Endi jump cut o'xshamadi bu yerda. Nima uchun tomonlarni o'zgartirdim? Bu o'ng tomonga ketyapti va bu yerdan chap tomondan paydo bo'lyapti. Men ozgina shu narsalarga juda e'tibor beraman va bu narsalar montaj по направлению движения главного объекта. Montaj по направлению движения главного объекта. Yana bor montaj по движению общедвижущейся массы. O'zbek tilida harakatlanuvchi obyektning yo'nalishiga qarab montaji. Mana bu. Bitta obyekt bitta tomonga ketyapti, shu obyekt boshqa tomonga ketyapti. Bu urg'uli kadr bo'lishi mumkin, aynan mana shu yerda. Urg'u berilishi mumkin. Okay. Montaj birinchi marta ko'rgan paytimda men faqat mana bu pianinoga ko'zim to'xtab qoldi. Esingizda bo'lsa, pianinoni o'zgartirdimmi? Mana shu esimda qolgan edi, shuning uchun buni o'zgartirdim. Mana bu kesilishni o'zgartirmayman, chunki menda bunga e'tibor bermadim. Aynan mana shu yerda xato kamchilik bor ekanligini e'tibor bermadim. Teoretik tomondan xato. Lekin hissiyot tomonidan men nimadir aynan his qilmadim bu xato ekanligini. Tushunasizlarmi? Shuning uchun bu narsani qoldiraman. Dalsha. Mana bu yerda kulminatsiya.
kutyapti. Nima uchun mana bu kadr aynan oq qora rangda berilgan? Bir necha variantlar bor. Birinchi variant bu uning o'tmishini mana bu yerda eslayapti. O'tmishga qaytyapti. Qizni ko'rgandan keyin u o'tmishini eslab olyapti. Aynan mana shu yerda. Tushunasizlarmi? Ya'ni bu bizlar rejissyor bizlarga hikoya aytib bergan paytida oq qora bilan tomoshabinga tushuntirib beryaptiki, bu Rishadning o'tmishi bo'lganligi uchun shunaqa qilyapti. Lekin bizlar esimizda bu o'rmon ekanligini va bu Rishad o'rmonda va bu oq qora rangda berilgan, ya'ni rangsiz berilgan. Nima uchun? Meni fikrimcha, qizni ko'rgandan keyin o'tmishi o'rmonda o'tmishi eslayapti. Bu kadrlarda bizlar hech narsani Rishad nimadir eslayapti degan fikr bildirmagan. Bu bizani mani dadumkam, ya'ni men shundoq deb o'ylayman. Rejissyor o'tmishini ko'rsatyapti, lekin Rishad bu yerda izlayapti nimadir. Rishad eslamayapti. Agar bu yerda qanaqadir kadr bo'lsa, o'tirib kadrga qarab turgan bo'lsa, mana bunaqa kadr bo'layotgan bo'lsa, fikr qilsak bo'ladiki, bu o'ylayapti, eslayapti. Qani ko'raylikchi, har bitta kadrlarda bu Rishad yuryapti. Turdi. Okey, turgandan keyin yurdi, yuryapti. Mana bu yerda to'xtadi. E'tibor bering, to'xtagandan keyin eslayapti. Qanday eslagan? Ha? Mana bu kesilish menga yoqyapti, lekin bora. E'tibor bering. Jump cut qanday qilib paydo bo'ldi? Bilasizlar? Jump cut bu xato. Match cut qanday paydo bo'ldi? Match cut ham bu xato. Ya'ni oldinda montajyorlarning vazifasi hikoyani komfort, qulay qilib aytib berish. Kimdir bir xil kadrlarni bir-biriga qo'ydi va hozirgi paytda bu jump cut sifatida montaj usuli bo'lib chiqib paydo bo'ldi. Ya'ni xatodan bizlar qanaqadir yangi kesilishni topdik. Menimcha bu kesilish ham qanaqadir qiziq. Bu kesilishni men ko'rganman. Birinchi marta menga yoqmagan edi, lekin hozirgi paytda bu kesilishning qanaqadir sharmi bor deb o'ylayman. O'ylamanglar, bu Rishadning ishi, mana bu montajyorga aytib qo'yapti, paxta qo'yapti. Yo'q, xato bo'lsa xatoni aytdim. Xato bo'lgan joyini aytdim va harakat qildim buni faktini tushuntirishga. O'ylamanglar, men paxta qo'yaman, o'qiyman, tudasuda. Yo'q. Juda qiziqarli kesilish. Aynan nima uchun bu qiziqarli? Chunki kesilish kontrast. Harakat yo'q. Va harakat boshlangan paytda, endi boshlayman degan paytda kesilish bo'lyapti. Bilmayman, bu spesialni qilinganmi yo'qmi, lekin mana hozir po faktu mana rezultat yonimda va menga bu kesilish yoqyapti. Balkim buni qayergadir olarman. Mana yana qanday? Bu yerda harakatimiz yo'q. Montaj podvijeniya bu qachonki mana bu yerda qanaqadir harakat bo'lsa-yu, mana bu yerda harakat davom ettirilsa. Mana bu narsani agar olsam, men bunda qo'ysam, bu уже qulay kesilish-da, to'g'rimi? Lekin bu yerda bizda harakat yo'q. Aynan Rishadning boshida harakat yo'q, lekin keyingi kadr keskin harakatda, juda tez harakatda boshlanyapti. Вот это, mana bu montaj podvijeniya. Spokojna, qiz boshi qimir harakatlanmayapti. Mana bu yerda endi harakat boshlagan paytda bizani daraxtlarimiz aylanyapti. Sakra. Ey! Qani agar men bunda qilsam nima bo'ladi? Voy! Nima uchun mana shu yaxshiroq ishlaydi deb o'ylayman. Meni fikrim, har bitta montajyor o'zicha montaj qiladi. Endi David uzr so'kmayman.
Doni, uzr. Nima uchun mana shundan keyin o'sha поддержка bo'ladi-da. Qiz oldiga boryapti. Va bundan keyin biz mana buni ko'rsatyapmiz. Dang, Rishad oldiga ketyapti. Yo'q, qacha ishlamas edi. Agar men bundoq qilib, men bundoq qilsak, ular уже birga bo'lish kerak edi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni intellektualni montajni yoqadigan bo'lsak, bundan keyin bu kelyapti. Keyingi kadrda biz mana ikkalasini ko'rsatyapmiz. Mana bu yerda hozir men buni ko'rish mantiqan to'g'ri emas va hissiyot orqali to'g'ri emas. Shuning uchun qanday edi, shunday qoldiraman. Uzr. Lekin aynan kesilish sifatida bu juda dramatikda. Tushunyapsizmi? Ya'ni oldiga boryapti-da yordam berishga. E'tibor berdingizmi? Yana bizada machkatlar ketyapti. Qo'lga e'tibor bering. Chars. Tars. Da, men bunaqa narsalarni birdaniga ko'raman. Voy, все, bu kadr joyida turibdi. Agar boshida aytgan bo'lsam, bu kadr joyida emas degan bo'lsam, bu kadr joyida turibdi, ishoninglar. Bular bir-birini oldiga ketyapti-yu. Mana bu kadr уже kuchi bor. E'tibor bering, bu yerda qiz fokusda. Nimaga? Agar Rishad mana shunaqa turgan bo'lsa, qiz ketgan bo'lsa, keyingi kadrda yana qizni ko'rsatgan bo'lsam, keyin mana bu tushunarli bo'ladi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni Rishad soznaniyada emas. Qiz bu yerda o'sha ko'pu. Qiz kutdi-yu Rishadni. Rishad keldi, qiz erta turgan edi. Yana qiz kelyapti, keyin mana bu kadr ishlar edi. Ya'ni fokus bunda. Konseptual shina. Atak bu yerda montajda уже tushundinglar degan umiddaman, bir-birini oldiga boryapti. Mana bu yerda уже miyiz anglab yetadi, to'xta deydi. Yo'q, rasm. Birga ular. Mana bu yerda u yana bijirlayapti. Mana birga ular. Okeanda Rishad okeandan o'tib ketib, qizni oldiga bordi. Mana metafora, bu klipning metaforasi, o'rtamizda okean bo'lsa ham, okeanni suzib sani oldinga boraman. Va bu narsani ikkalasi ham bir-biriga aytayapti. Qiz ham, o'g'il ham. O'rtamizda okean bo'lsa, okeanning o'rtasida ko'rishamiz. Voy. Yaxshi metafora. Mana bu katarsis. Katarsis degani qachonki siz mana hozir biz ishladik, to'g'rimi? Biz razbor qildik. Men bilmayman Doniy Ahmadjonov bu yerda qanaqa fikrni bildirtirgan. Men bilmayman Rishad qayerda qanaqa fikrni qo'ygan bu yerda qo'shiqning o'zida. Lekin men bu razbor qilib, o'zimga savollarni berib, savollarga javob topib, taxminan bo'lsa ham bizlar mana shunaqa xulosaga keldik va bu xulosa miyamni prost portlatib yubordi-da. Bu juda chiroyli-ku. Agar o'rtamizda okean bo'lsa, biz o'rtasida ko'rishamiz. Ya'ni ham qiz ham o'g'il ham okeandan boradi, suzadi bir-birini ko'rish uchun, tezroq ko'rish uchun. O'rtada, nima uchun o'rtada ko'rishamiz? Ikkalasi ham tez-tez ko'rish niyati bor. Tushunyapsizlarmi qanchalik bu kuchli? Shuning uchun siz buni his qilasiz. Tushunmasangiz ham buni his qilasiz va shuning uchun bijirlab ketadi hamma joy. Agarda buni diqqat bilan qaragan bo'lsangiz, agar klipni ko'rgan paytingizda kimdir Telegramga sizga yozyapti, Telegramga javob berib, storieslarni ko'rib, keyin oxirida senga klip yoqdimi, yo'qmi, hech narsani tushunmayman deysiz-da. Klipni e'tiborliroq qarab, tushunib, yetib olib, keyin mana ular birga bo'ldimi, da, уже suzib chiqdi. Bo'ldi.
Ular birga. Ha, o'ldi, lekin ular birga bo'ldi. Juda zo'r. Juda zo'r. Men mazza qildim. Yana nima qo'shay? Yo'q, hamma narsa tushunarli. Katarsisdan keyin mana bu jimlik bo'ladi-yu, miyaning jimligi. Qachon o'sha mazza qildingiz, qachon o'sha katarsis bu mazza qilishning eng cho'qqisi. Mana kino ko'rasiz-ku, kinoning oxirida yig'laysiz-ku yoki nimadir anglab yetasiz-ku, mana bu katarsis. Mazza qilgan paytingiz kinodan, kino menga yoqdi, tavsiya beraman. Mana bu so'zning nomi katarsis. Katarsis. Kayf, bravo. Umumiy g'oya zo'r. Yana bir bora aytmoqchiman, uzr, mani betim ko'rinmasligi uchun shunaqa bo'lib qoldi. Endi rozi bo'lasizlar degan umiddaman. Tushunaman, men reaksiyamni ko'rmoqchi bo'lgandirsizlar, lekin men ovozim orqali uje reaksiyani ko'rsangiz bo'ladi. Shunaqa bo'lib qoldi endi, uzr. Hammaga rahmat. Yana qanaqadir men e'tibor bermagan narsalarni ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyada yozing. Ishoning, har bitta yozgan kommentariyni o'qishga harakat qilaman va siz yozgan fikrlar menga bu qiziq birinchi o'rinda. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha, xayr. Nabis. Yurak zor qiynalar bunchalar amisoli okean o'zliklarga suvsaman shamol borilib kelib sen tomon intilaman endi bu Rishad, sog'indim.